Akalarım. Assalomu alaykum. Barchaga bugun xayrli bo'lsin jigarlar. Bugungi chiqarilishi biz Andijon viloyat Xo'jaobod tumanidan chiqarilish boshladik, xudo xolasa. Bugungi chiqarilish akalarim. Qalampirga o'shgan otlar chiqadi, xudo xolasa. Dadillari chiqadi. Videoga bittadan like bosib qo'yaramiz. Biz xudo xolasa hozir Sardorbekdan barcha ma'lumotni olamiz. Qanday ot? Qayerdan kelgan? Ulug'i bor yo'q, barcha-barchasini sizlarga bilib beramiz. Akalar lakesdan chiqmasin. Sardorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jigarim, Qanbek, yaxshimisiz? Charchamasizmi? Assalomu alaykum, aka. Alloh rahmat. Tinchmisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Jonivorlarni topdingiz va otlar chiqaramiz, aka. Toponchalar. Ha, aka, toponcha. Necha ot? 2 otmi, do'stim? 2 ot chiqaramiz, aka, bugun. Bugun, xudo xolasa. Sinovdan o'tgan. Sinovdan o'tgan, o'zim chopib yurgan, aka. Garantiyalar bilan. Garantiyasi bor, aka. Akalarim. Kelib chopib ko'rishadi bemalol. Inshaalloh. Uyaltirmaydigan do'st. Yo'q, yo'q, aka. Hamma yo'q zo'r. Voha tomonlarga zo'r tushadi degan ekan. Ha, aka, orqani otdi. Aha. Vodiyga orqa. Ha, vodiyga orqani ot, aka. Qamchi kerak emas. Qamchi ursa jon chiqib ketadi. O'zini haydasangiz qanday do'stim? Boshi zo'r ketadi, aka. Dadilmi? Boshi tez. Tushib qolasiz, aka. Yaxshi o'tirmasangiz. Ha. Mana akalarim. Jonivor qurch ekan ama. Qurch ekan. Yog'lari ham rosa bosilibdi. Ha, ulod aka, tepalangan. 1.50 ustimi? 1.50 usti. 55 ga yetmay qoladi. 55, 50 usti. 50 plus. 50 plus deydi, 50, 50 plus. Yosh qanaqa bo'ldi o'zing? Yosh. Yosh 6 yosh ekan. 6 yosh. Shunda bu yilga 6 bo'ldimi? Ha, bu yilga 6 bo'ldi. Yo, 7 ga o'tadimi? 7 ga o'tyapti. 6 ga o'tdan 7 ga o'tyapti. Mana akalar. 7 ishda rosman o'tdim sinovdan. Hamma yo'q zo'r aka buni. Uyaltirmaydim birov bersa. Bashi uyaltirmaydi. Aytishoni bor. Jon ko'rish bor ekan aslida. Akalar, xudo xolasa otni to'pponchalari. Do'stim, tarabi yo'q aka. Hamma joyida. O'tdi yaxshi edi. Aha. Nimani bersangiz yuradi aka. Qaytish yo'q deng. Qaytish yo'q. Haqiqiy jonivorlar pishiq yilqi ekan. Qaysi tomonniki bu? Bu Qirg'izistondan olib tushilgan aka. Qirg'izistonnikimi? 1 yil bo'ldi bunga. 1 yildan beri. Ha, 1 yildan beri o'zimiz chopib nima qilib yuramiz buni. Nomini nima deb choptirdingiz? Bu yaponchik aka. Yaponchik. Kafe yo, mashalloh. Jigarlari ham xudo xolasa. Yonimlarini. Qurch narsa ekan, qurch. Sardorbek, yaponchikka hech pul aytamiz do'stim. Yengil bo'lsin bir odam bir olib sizdan baraka. Buni arzon qo'yamiz. 2200 dollar aka. 2200 dollar. Yana kam bo'ladi. Kam bo'ladi aka. Ulog'iga garantiyami? Garantiya aka, kelib bemalol chopib nima qilib so'radi. Akalar, xullas narxini Sardorbek juda chiroyli qo'ydi akalar. Menimcha bozor narxi 2200 dollar. Akalarim 26-27 million nari berib qoladi, xudo xolasa. Qo'yaramizmi? Arzsa kerak. Bitta qo'yamizmi do'stim, bitta. Bo'ldi. Qayoqqa qo'yamiz? Shu mana shu chekka. Mana shu yerdan ozgina qo'yib yuboramiz. Bu asfalt bo'lgani uchun. Qo'shib qo'yaylik akalarimga. Oho. Qayting do'stim, qayting, qayting. Akalar. Boquv zo'r keltirilsa. Ammo jonivor yuragi to'q ekan-a. Yuragi vahshiy to'q. Dadil ekan, mana akalar. Yaponchik 1.50 plus narxi 2200 dollar akalar. Albatta kam bo'ladi, ekrandagi nomerlarga aloqa chiqaramiz. Baqqanga ham yuvosh aka. Qaraganda zo'rmi? Ha. Bolachalarga bersa bo'laveradi o'sha. O'zimni bolalarim qaraydi aka. Mana akalar. Ikkinchisiga o'tdik-a Sardor. Ha, bo'ldi, ikkinchisiga o'tdik akalar. Xullas puliga arziydigan chiqdi akalar. Bosamiz. Bu xolasa jonivor. Buni ham ulog'iga javob. Garantiya. Ha, garantiya. Kerakli joyda oldik, ishlatamiz aka bu otni. Endi ozroq otni ichida atak orqani oti bu ham. Yaponchikdan tikrovi? Ha, tikka undan. 55 plus a? 55 plus aka bu. 60 ga yetmaydi. Oyoqlarini, qozoqlarini ko'ryapsiz aka. Baquvvat. Jonivor. Mana akalar. Otlarni rosmana pishiq ekan jonivor. Buni boquvi o'rtaroq opta. Ha, bu faqat yem arig' ozgina aka. Ko'kdan chiqqan bir oy quruqda boqib o'zim nima qildim? Sezonda zo'r qil to'ldirish kerak. Ha, sezonda to'ldirish kerak aka buni. Davolasa qaynagan joyiga yara beradimi? Yaraydi aka bu. Yuragi to'qmi? Vahshi to'q. Tez anam, oshiqcha tez aka bu. Ha. Soldingizmi? Soldi aka. Tangalmi? Hey. Hey.
Polvon, qani qani bitta. Qo'yib yuboringchi, qo'yib yuboringchi jonivor mahkam bo'lib. Qo'yib yubor degan ekan haqiqat. Ket qolar ekan akalarim, ket. Qo'yladim. Ay jonivor. Oho. Jonivor, mashalloh. Akalarim, polvonni kuchliga kerak ekan. Joyida turib ketgan bo'lsa kerak. Qurchotdi. Sardorbek. Bu yerda dadil ota ekan, jonivor. Qaytaring bu yoqqa. Bu yoqqa qaytaring. Bu degan kirib ketdi. Mana akalarim. Jonivor nomi nima deymiz? Lider aka buni. Lider. Lider. O'zi ham lider bo'ladigan ota ekan, inshaalloh. Xudo xolasa buni. Yedish zo'rmi do'stim? Vashi zo'r aka. Oxirida qanaqa zo'rmi? Zo'r aka, bundan ham hech narsa oshmaydi. Mana akalar. Ama jonivor. Yoshi 7 yosh ekan. 7 yosh? Ha. Nargim bilan bir xil yoshi. Bu ham 7 yosh. 7 yosh. Yilgo'ji 7 bo'tdi hisobda inshaalloh. Ozi sal qattiqroq aka buni. Kim aka buni olgan jonivor? Ha, polvonlar minadigan aka. Polvonning kuchligi. Ha, polvonning kuchligi bo'lsa. Mana akalarim. Duhosi ulug' ochsa vashi yetkizmaydi ot. Qattiq ketadimi? Qattiq chiqadi. Chiqishiga ham. Kirishiga vashi gap yo'q. Chiqishimdan ham. Oho. Ular 100% kafolat ekanini do'stlar. Kafolat aka, hamma. Inshaalloh. Zo'r. Inshaalloh. Taqalashga zo'rmi? Taqalashga yuvosh aka. Bir ko'rsatib qo'ying do'stim, yuvoshinglarni. Mana akalar. Kechir jonivor. Mana aka. Mana akalar. Bir odam olsa kuymaydim inshaalloh. Kuymaydi aka. Sardorbek. Rahmat aytadi aka. Hamma jonivorga. Qancha shartmas aka. Mana akalar. Mana aka. Xullas. Orqasiga ham turaveradi. Qo'l bo'lay ekan, gap yo'q. Qo'l bo'lay ekan. Qo'l bo'lay ekan. Faqat akalarim. Jinda akami ozgina oriqroq ekan akalar. Xudo xolasa ozgina oriqroq. O'ldirib olsa Sardor polvon. Aynagan joyini bossa bo'lar ekan inshaalloh. Hali ishlagan. Mana. Toza qora bayir desa bo'ladimi? Qora bayir aka, toza qora bayir. Mana akalar. Jallovot tomon yil qismasmi? Jallovotni aka. Jallovotni kim? Jallovot. Jonivor Jallovotni doim yaxshi yil qilib chiqadi akalar. Yurishi ham zo'r aka buni. Uzoq yo'lga yursangiz ham charchatmaydi, odam zo'r yuradi. Mana akalar. Xullas, vijdon toza. Top toza aka. Ularda. Buni bersangiz nima qilmaysiz uni? Sardorbek do'stim. Yaponchikka o'xshab yengil ayting. Buni ham aka yengil qo'yamiz. 2500 qo'yamiz. 2500. Yana kamini qo'yadi. Kamini qilib beramiz, xudo xolsa. Uloqqa solib ko'rishadi, pulni keyin sanish. Bo'laveradimi? Uloqqa bemalol solib, nima qilishaveradi. Akalar, xullas, ikkinchisiga lider chiqdi. Uloqqa 100% garantiyasi bilan Sardor polvon o'zi garantiya beraman dedi. Uloqqa haydashingiz yo'qsa pulni sanash akalar, 2500 dollar oldi. Qamchini keragi yo'q aka. Qamchi. Chiqarib qo'ysangiz akamini. Xullas. Uloqqa garantiyali ot akalarim. Dehqondan desak ham bo'laveradi inshaalloh. Ha, aka, o'zimiz dehqon bo'lib bo'ldi bu yog'i. Akalar, bozor narxi, bozorda ham shunaqa narx aytiladi Sardorbek. Bozor narxi. Xudo xolasa, uloqqa garantiyasi bilan akalarim. Savdolashganda baraka. Ekranga nomer yozib qo'yaman. Sardorbekning nomeri bo'ladi akalar. Andijon viloyati Xo'jaobod tumani. Yo'q. Bo'lsa zo'r, xudo xolasa bosaveramiz akalar. Ko'rishguncha barchaga omad. Sizlar bilan akalarim. Kamina Sonbek bo'ldi. Videodagi xato kamchilik uchun barcha-barchangizni uzr so'raymiz.